Surxon bugün ko'k rangli sport libosida harakat qiladi. Sog'diyona jamoasi esa oq. Uchrashuvni Vadim Agashev boshchiligidagi hakamlar guruhi boshqarib boradi. Tajribali hakam Vadim Agashev, VAR tizimi ham ishlaydi, Ilgiz Tantashev. Albatta sport, futbol, sog'lom turmush tarzi tarafdori. Biz ham albatta mana shu shiorga qo'shilamiz. Bilan Qur'on o'tkazib olish. Futbol, ladno, druk drugu uvozhayte. Esdalik uchun suratlar. Zufar Eliboyev, Farhod Usmonov qanotlarda bugun ishlaydi. Sanjar Nazarov zaxira hakam. 4-2-3-1 mana e'tibor qaratilmoqda. Shaydulov va Hamidjonov qanotlarda, Sokol Sultonov markaziy himoyada, oldiroqda Sherbutoyev va Asqarov dar. Sog'diyona jamoasi 4-3-3, Andreyev va Yo'ldoshov qanotlarda. Klubi vakillari topni o'yinga kiritishdi va ortga qaytarishmoqda. Asilbek Jumayev, 12 Islat Halilov, 14 Boburbek Yo'ldoshov, 15 bu tomonda esa Artyom Patarov. Qiziq tomoni, har ikkala jamoa darvozasini legioner darvozabonlar qo'riqlayapti. Markazda qo'pollik. 5-chi raqam ostida harakat qilayotgan Bir Muhammadov hozir qoidani buzayapti. Unda Azizbek Bir Muhammadov ortdan o'ynadi. Javohir to'pni qabul qilib, nazorat qilib ortga qoldirayapti. Davom etsa bo'ladi. Jizzaxliklar jarima maydoniga to'p yetkazib berilgan edi. Hozir esa termizliklarning hujumi, yaxshi imkoniyat bor. Pas berilyapti, zarba kerak, zarba yo'llandi. Bir Muhammadov Qahramonov o'zi zarbani amalga oshirishi ham mumkin. Chap oyoqda ayyorona sekingina to'pni yo'lladi. Bittada. Jumayev to'pni yetkazib berdi. Mana bunday ijro o qadar muvaffaqiyatli chiqmadi. Ikkinchi urinish bu safar yuqoridan o'tdi. Osi bosh murabbiy Sergey Arslonov, Sergey Tokov. Hujumda qo'pollik. Ancha keskin harakat, kartochka. Darhol Sulton Murodovga daqiqada ogohlantirildi. Vaziyatni takroran ko'ramiz. Hakam ruxsat berdi. Mana bunday ijro. Shohmedov ko'tardi. Bo'ydor himoyachilarga qarshi termizliklar qanday harakat qilishadi? Silvanus yaxshi o'ynadi, keyin esa mana e'tibor qaratamiz. To'p yetkazilyapti, keyin Silvanus o'tkazdi. Sokolning yuzigami yoki to'pgami zarba? Buni ham ko'rishimiz kerak. Iskandar, uh! Shayqulov ham yetib bordi. Shaydulov yaxshi o'ynadi va pas bermoqda. Nazoratchi Marat Ismoilov, Begzod Aripov esa komissar sifatida uchrashuvda ishlayapti. Iskandar Shayxulov to'pni oldingi bosh murabbiy aytib o'tganimdek Ivan Boshkevich. Uning shogirdlari hozir hujumda Halilov, Qahramonovning zarbasidan keyin to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Hakamga bosim bo'layapti, qo'pollik deb. Ya'ni penalti so'rashmoqda. Takroran ko'raylikchi. Surxon mudofasida palapartishlik bo'ldi va Javohir Qahramonov o'z qanotidan oldinga intilmoqda. Hudud bor. Pas berdi yuqoridan darvozabonning to'pi. Termiz klubining hujumi Silvanus to'pni qabul qildi. Xavfli vaziyat qoldirayapti. Zarba kerak.
Nuruddin Hasanov yıkıldı. Hakemge etibor qaratamız. Top bahsli ekan, balkim vaqtni cho'zmay boshqa hakamning o'zi borib ko'rar. Vadim Agishevga voqea sodir bo'lganda hakamning to'qnashuv bo'lganligini ko'radi. Mana 4 ta. Golini. Ну. Голени, где голени, контакт или? Хоп, тизаларни ҳам кўралик, тизаларни. Тизада ҳам бор. Ну-ка ещё раз. Где там контакт? Я не вижу. Ещё раз из той камеры покажи здесь. Да. Внизу ты имеешь в виду контакт? Uchrashuv davom etadi. Zaymovich top kutgan edi, lekin qanotga pas berilmoqda. Andreyev balki mana endi ko'tarar. Zaymovich zarba! To'sindan qaytdi, yana bir urinish. Uh! Yo'nalishini o'zgartirdi. Takroran ko'rib olamiz. E'tibor qarating. Darvozabon qutqardi. Keyin esa top to'sindan qaytdi. İkinci urunishdan keyin ham himoyachidan top maydon tashqarisiga chiqib ketgan ekan. Mana himoyachiga top tegib, boshiga tegib chiqib ketdi. Sariq zaxiradan maydonga tushgan Mirjalol Talifga hakam sariq ko'rsatayapti. Mana bu tashlanish uchun. U xortdan tashlanibdi. 1 ga 2 Sultonmurodov Surxondan sariq olgandi. Mana bu harakatchi. Qanotdan Asadbek Karimov kirib borayotgan edi. Mana siz ham yirik planda takroran ko'rishingiz mumkin. Здесь нога, рука. Да, сейчас другой камеры есть у тебя? Здесь. Другая камера. Давай. Тот об свою ногу. Ва кандай карор. Марказга карап юрайапты. Пенальти коймокты. Кызыгы. Хоп, этибор каратамыз. Зарба йолланды топ дарвоза торыда. Surxon hisobda oldinga chiqib olmoqda. 1-0. Zaxiradan maydonga tushgan Jahon manziliga ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga o'z fikringizni yozib qoldiring. Hakamlarga ham, hakamlarni nazorat qiladiganlarga ham murojaat qilamiz albatta, vaziyat bo'yicha ular ham o'z bahosini berishadi. Bosh hakam esa mas'uliyatni o'z yelkasiga oldi, vaziyatni takroran ko'rdi va penalti belgiladi. Uni Jahongirbek Abdusalomov golga aylantirdi. 1-0. Oxirgacha kurash olib bordi. Pas berdi, imkoniyat bor. Zarba kerak. Hasanovning zarbasi.